Salom, hammaga sizlar bugun sizlar bilan biz judayam ajoyib kitob haqida gapiramiz. Bu Sen bir olam, o'zga olam kitobi haqida. Ya'ni bu kitob ta'riflashga til ojiz. Amerikada hijobli qiz Lamiya ismli qizni, например, hayoti otasi ham bir chet ellik bo'ladi. Bular Afg'onistonlik bo'ladi. Lamiya musulmon dinida bo'ladi va u Amerika yangi maktabiga ko'chib o'tadi. Yangi shtatda Amerika maktabida uni chiqishtirib tushmaydi, kamsitishadi, xuddi uni terrorchilik muomala qilishadi. O'sha u qiyinchilik orqali Elisni topadi. Mana bu yigit Elis bilan shu qisqacha hayoti boshida uni umuman yoqtirmaydi, chunki Elisning yoshligida o'sha arab bolalari, qarochi, buni jarohatlagan bo'ladi, haligacha izi turgan bo'ladi. Shuning uchun bu arablarni yomon ko'rgan bo'ladi. Shu sababli ham buni shu arablarning bir sherigi deb hisoblaydi. Keyinchalik bu umuman boshqa insonligini bilib, keyin bu bola buni yoqtirib qoladi. Keyinchalik bu ham yoqtirib, oxiri hikoya oxirida bu bola Elis islom dinini qabul qiladi. Bu shunaqa ajoyib. Keyin bu Lamiyani ismi bilan kamdan kam chaqiradi. Buni sharh go'zali deb ataydi. Yana batafsil sharh kerak bo'lsa, yanada kattaroq video qilib chiqarishim mumkin.